Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yosh va iqtidorli aktrisa Bahora Arslonova turmushga chiqdi. Biz yosh kelinchak bilan uchrashib, o'zimizni qiziqtirgan barcha savolga javob oldik. Dastlab muhabbat tarixi haqida so'rasam, bu uzun hikoya. Qaynopam, ya'ni turmush o'rtog'imning opasi bilan kursdoshmiz. 4 yil birga o'qidik. Institutni tamomlaganimizda Samarqandga dugonamning to'yiga bordik. Turmush o'rtog'im bilan o'sha yerda tanishganmiz. Yoshimiz nechida bo'lishidan qat'iy nazar, kuchli hayajon, oilani eplay olamanmi degan xavotir bo'lar ekan. Meni ana shunday o'ylar band qildi. Qolaversa san'atkor ekanimni ham o'yladim. Bilasiz, aktyor, aktrisa o'ziga to'g'ri bo'lsa ham, u haqida gap qiladiganlar topiladi. Bordi-yu, shu kabi vaziyat yuzaga kelsa, qiynalib qolmaymanmi deya uzoq fikr qildim. Shuning uchun bir qarorga kelishim anchagina vaqt oldi. Kelin bo'lib tushgan xonadonimda san'at vakillari ko'p. Shunday bo'lsa-da, turmush o'rtog'im boshqa sohada faoliyat yuritadi. Maktab, kollej, institutni ham Sankt-Peterburgda tamomlagan. Sportda katta yutuqlarga erishgan. Hozir turizm sohasida faoliyat yurityapti. Tan olishim kerak. Ro'zg'orda ko'p narsalarni bilmas ekanman. Shukrki, yangi oila a'zolarim meni qo'llab-quvvatlashyapti. Bilmaganimni o'rgatayotgan qaynona onajonimga va yonimda menga ko'maklashayotgan turmush o'rtog'imga rahmat deyman. Yelib yugurib kelinlik xizmatini qilyapman. Endi ssenariylarni turmush o'rtog'im bilan birga tanlaymiz. Ijodim to'xtamaydi. Qaysi kasbda faoliyat yuritishimni yaxshi bilishgani uchun hech qanday e'tirozlar bo'lmadi. Bundan tashqari, aytganimdek, turmush o'rtog'imning opasi bilan yaqin dugonamiz. Umuman olganda, kishi qaysi sohada ishlamasin, o'ziga to'g'ri bo'lsa shuning o'zi kifoya. Oila a'zolarimning fikri shunday. O'zim ham bildirilgan ishonchni yo'qotmaslikka harakat qilaman, deydi kelinchak Bahora Arslonova.